السلام عليكم، كان عالم يخش كيب سلا بوجو مع سلا جيد خوب كده تيز وصان تيار بولاديان توخ بشرب كورسات بير مخش معا بني وچوم بزي توخ كيري بولاده فابريكا كيري بولاده اچغ و عدیس عرلشتر بوگا مامان تاريل كيه مايونيز يوكي كيفير كيري بولاده تبكي كوري توس كيري بولاده برنچ بولوب توخ مزانه pichoq yordamida teshib olamiz hamma yog'larini. Shunda tuzimizni mazasi o'tadi, paprikalarimiz mazasi ichiga kiradi. Xohlasangiz vilka yordamida teshib olishingiz mumkin. Endi mayonez yoki kefirga paprikalarimiz solamiz, achchiq va oddiysidan tabga ko'ra sovolamiz, tuz solamiz tabga ko'ra va yaxshilab aralashtirib olamiz. Yana ozgina paprikani oddiysidan qo'shib yubordim. Achchiqmasidan. Endi tovuqlarimizni olib, tayyor masamizni tovug'imizga surib chiqamiz, ichlariga va yonlariga, ustilariga hamma yog'ini surib chiqamiz. Shu usulda hamma tovuqlarimizni surib olamiz. Mana hamma tovuqlarimizni surib chiqdik, masalig'imizni. Endi qiziganda xobtida 1 soat 10 minutda pishirib olamiz o'rta olovda. Mana tovuqlarimiz pishib chiqdi. Ustilari qizarib. Juda ham mazali bo'lib chiqqan. Yoqadigan umiddaman. Kanalimga a'zo bo'ling. Rahmat.